Lekin har safar daraja oshgan sari Minecraft reallashib maqsadimiz bo'lsa zombi shifokorni davolash. Buni qo'limizdan keladimi, yo'qmi, bilib olish uchun videoni oxirigacha ko'rish kerak. Qani bo'lmasa videoga go. Va nihoyat videoga ham kelib oldik. Sizlar qanchalik bilmaysizlar bu yerga Muhammadjo'xonni olib kelish qanchalik qiyin bo'lganini. Va bitta mehmon. 70 77. Ha, shunaqa. Xullas, qaranglar bu Minecraftni. Bu Minecraftda g'alatilik muhimi bu yerdagi tovuq ham. Iye, sen nega yerga qazib ketyapsan? Suv olgim kelyapti. Yo, yo! Тоже. Ё-моё! Ko'targim kelyapti meni. Ha, uning uchun bo'lsa yaxshilab kuchayib olish kerak. Narigi qishloq meniki. Va, va, va. Эпический muzikani qo'y. Xo'p bo'ladi. Molni qarang! Yo'q, qusqis kelyapti bu Minecraftni ko'rgisi kelib. Jo'jami bu? Sigirni qarang, haqiqiy sigir. Va nihoyat birinchi darajaga erishildi. Yo, cho'chqa. Qurun tushyapti. Sopilasan bala. Uchinchi daraja. Anchagina kuchayib oldik va endi bo'lsa qarang, mana shu yerdagi narsalarni olsam menda ko'proq daraja, 3 daraja va 3 va 4 daraja, yana bir daraja va menda nima bo'ladi? Minecraft real. Bizda 5 daraja, bu degani Ziyoxon. Yey! 5 daraja va men bitta spam bo'ldi va bir anaqa. Man nimaga narsalarim sal o'zgargan salarim bu boshqa olamga o'tib bo'lmaydi. Agar keyingi Minecraftdan o'tib bo'ladi. Iloji boricha tezroq atkashi Ziyoxonni berib olsalar bu Minecraftda meni bu Minecraftni men tortib bermaganman. Shuning uchun sразу 5 darajaga o'tadi. Reallashib boradi. Qanday sizningcha? Уже sheydir bor va juda ham haqiqiy Java Editionga o'xshaydi. Ha, juda ham yaxshi. Lekin Minecraft qatyapti. Ha, bularni ba'zi sarali bilmadim. Bular bilmadim, nimagadir o'xshatyapman. Xuddi crafting yo'q. Ehtiyot bo'lib olish kerak mana bu narsalarga. Бля, shu gap juda bo'ldi. Endi borsa xonada qishloq bor, lekin sid o'sha. Va qani ko'raylikchi, divar уже yasasak bizda bo'ladi. Bizda birinchi daraja уже bor. Kimdan daraja tushardi? Mana bunaqa qiladi. Yo, men bunaqa yemayman. Sizlar yeveringlar. Hazil chiqib beradi. Bunaqa go'shtni. Mana obunachilar, agar video sizlarga yoqgan bo'lsa, videoni like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ziyoxon bu Minecraft yo'qligi meni zeriktiryapti. Sizlarga agar sizlar ham shunaqa bo'lsa, like bosinglar. Bu yoqqa kelib, iloji boricha bu Minecraftdan tezroq qutilish kerak. Qishloqlar, shu qishloqlar bitta ko'raylik, qanaqa o'zgardi bu Minecraftda. Lekin tekstura xuddi Sada yo'q, villager qadasiga bu Minecraftda villager qo'shilishi ekan. Va yoqqa kelsa villager bay. Nima qishloq? Yo'q, qishloq ekan. Nima qishloqi patsancha sen topilding bala. Xafa bo'lmayman, seni unutmayman seni. Seni ham unutmayman. Men sana pillager deb qo'yapman. Voy bechoralar. Aka, bitta gapirishni yoddan. Sizlar ham shunaqa Minecraftlarni ulanib o'ynab, ya'ni biza ulanib o'ynab yoki sizlar ham mana shunday Minecraftda o'ynagingiz kelsa, shu videoga 20 ta like qo'ying va men shu Minecraftlarni hammasini qanday qilib tortishni o'rgataman. Hamma bo'lmasam ketdik. Qani ketdik, xo'sh. Qani ko'raylikchi, bu yerlarda qanaqa qilib daraja oshirsa bo'ladi. Xuddi o'sha qishloq. Otga shu baraga kaputi bor. Yo'q, bizga bu kerak emas. Topsharlikka. Bu yerda bo'lsa lavlaglar. Lavlagi ham bizga kerak emas. Bizga oxiri nima kerak? Daraja kerak. Tezroq Ziyoxon bilan o'ynagan davlarga yer yetib olish kerak. O'sha ikkinchi daraja. Va biz juda ham ko'p moblarni qilishimiz kerak. Mana ketdik. Lekin moblar spawn bo'lyapti. Bu Minecraft menga bu fakt menga yoqyapti. Bu qishqar ko'raylikchi. Oppa, уже ikkinchi daraja, yaxshi, пацанча lar. Villager qilib, lekin boplashdi. To'xtanglar, bir daraja bor. Hozir ovqatni pishirish niyatim yo'q. Bu Minecraft super darajada tezroq. Keyin Minecraftda. Oppa, yaxshi. Aytgancha, bu yerda yuraklar bekib e'tibor berdi. Hakko, mayli. Yaxshi, ko'pga xabar berdi. Bu achchiqroq reallashtiruvchi eng zo'r shu, mana shu zo'r bo'ldi. Lekin hali oldinda eng realistik Minecraft bor. Bu yerda juda ham zo'r bo'ladi. Menimcha. Darajaga ko'tarildik. Ha, beshinchi daraja. Va biz Minecraftga ko'tarildik. Nihoyat oddiy Minecraftga keldik. Ya'ni bu o'zimizning oddiy Akbar Play akamiz yaratgan Minecraft. Ham zo'r Minecraft. Ha, oddiy Minecraft. Oddiy Minecraftga nima aytib? Shader ham ancha yaxshi, suv ham, suv unchalik ham bo'lsa ham, зато tekstura farqlari, ya'ni hammasi yaxshi. Mayli, Zihon hozir kirishini kutamiz. Ungacha bo'lsa biz anchagina kuchaydik, to'g'rimi, Zihon? Biz marlatlarga o'ldirdik. O'zini ham yasab bo'ldik. Lekin hali Netherga borganimiz yo'q. Qara. Ha. Bu odam olmoslik kerak bilan biz. Men o'zim tekshirib kelaman, sen bo'chsa. Yo'q, kelamiz. Tekshirib kelaveraylik. Aslida men tosh qo'yib qo'ygandim. Yo'q, qatiyapti. Akam bilmaydi hali. Nima deyapti? Yo'q, ko'rsatyapti. Berdik o'tdim, do'stlar. Akam orqasidan yur. Yesin. Narsaga yuboradi. Ana ko'raylikchi, nima ekan bu? Albatta hech nima emas. Nahotki qizil qal'a topgan bo'lsang? Men pachchoq emasman senga o'xshagan. Mayli, xullas bu anavi bu uy qurishga kerak bo'ladigan narsalarni. Ketdik. Pastga tushaylik. Bo'ldi. Xullas biz spawner topgandan keyin habba Bar beramiz. Nima bu? Nima? Qani? Yo, Diamond, diamond. Oldingmi? Bo'ldi, spawner topamiz. Spawner topdim. Ha, biz spawner topdik demoqchi edim. Bo'ldi. Bo'ldi, tayyorlayapman. Qochish uchun joy qildingmi? Mana qochish uchun joy bor, ha. Qani? Man ko'rib olay. Mana shu yerda Ha? qochib tur, qochib tur. O'zi pastga tushsangiz ham qochish uchun joy kuyi ham mayli, qochib tur. Bo'ldi, paydo bo'lishga ketdik. San qurib tur, man o'zim bilan yoyib kelaman. Asosiysi gaz otmaslik kerak. Aytgancha, bizga ortiqcha mehmonlar kerak emas bu yerda. Ko'pgina olovli tayoqchalar topgandan keyin ikkita tayoqcha bo'ldi, bizga shu ham yetadi, to'g'rimi? Kimdir qulab ketibdi. O'sha men. Albatta biz boy bo'lib chiqib ketishimiz kerak. Qayerda edi o'zi Nether portal? Man bilaman, albatta besh qo'limda yo'lga olganman. Sen hali bekka meni olib kelganmiding? Ha, chunki seni oldi, seni chaqirdim-da, men masalani bilaman. Keyin yesin. Bitta diamond topganmiz. Spawnerga qaytib darajalarimizni ko'paytirib olamiz. Ha ha ha. Kuchaydik va biz 10 darajadamiz. Bu degani, Ziyohon. Maymunchalar yangilashdi. Yo xudoyim, bu yo xudoyim, bu Minecraftni qaranglar sizlar. Eng qizig'i, вообще zo'r. Yo, qishloq yerga ketib borayotganimni bilmayman-ku ya, lekin otgacha qishloqlar qanday? Yo, ichida farq qolmabdi. Oh, Yo, ursam gapirishyapti. Aduh. Kenapa botak, bro, baru dicukur ya? Gapirishyapti. Do'stlar, bu вообще yo'q. Lu ada duit nggak, bro? Haqiqiy Minecraftni Minecraft chiqib ketdi. Hozir biz zombi shifokorni topamiz. To'g'rimi, Ziyohon? O'shandan keyin xabar beramiz ham. Qani unda go. Ko'raylikchi, qo'lingdagi narsa qanaqa ajoyib. Qarang, Ziyohon, sen Akacha, Ziyohon biz вообще ko'p o'ynadi-ya. Lu kabar, bro, baru dicukur Jiddiy ya? gapirganini ham bu bilgan, to'g'rimi? Dami? Apa kabar, bro? Bitta kartoshka fri qorili. Tushirdi, kartoshka friga aylanib qoldi. Va bu yerda bizda bunaqa va bitta porox bor. To'g'rimi, Ziyohon? Narsa degan shunchaki bizda yo'q. Lekin hali sizlarga ko'rsatish uchun narsa yasamagandik. Va bizda kichkinagina baza, buni ochada beri ishlatyapmiz. Bu olam ham o'z nihoyasiga yetyapti, to'g'rimi? Va biz man narsa Olovli tayoqcha Ya, bormi? ikkita yasab yuboribman. Olovli tayoqcha bormi? Ikkita unaqa olovli tayoqcha yasab yuboribman. Hozir yana Netherga borib, Yoramas, sen buni qancha qilganmiz bilmaysan buni. Qabayli, bo'pti. Topib olaylik. Qani, olib kelyapsanmi, Ziyoxon? Ha, mana kiryapman. Juda ham ko'p kutdim men seni. Ha, sen naryoqda paydo bo'ldingmi? Ha, kelaman hozir. Bu Minecraft menda yoqyapti. Agar shu videoga 20 ta like qo'yishsa, men har doim shu Minecraft o'ynayman. To'g'rimi? Yo'q, yo'q. Kabar, bro? Nega sening narxing ajoyib. Qani, olib keldingmi? Berchi menga. Bir yo'qol. Sen yasa ber tezroq unda. Nihoyat qildik va Qani unda ketdik. Xullas, mana endi bularni portlovchi qilamiz. Bo'ldi va nihoyat ketdik endi. To'xta. Senda o'tirib to'plamani men esimdan chiqibdi komda. Birinchi marta seni xasisligi bir foyda berdi. Ketdik, vaqt ko'rishamiz. Tez, tez. Nima deysan, men boshqani o'zim. Ketdi. 5 minut ichida o'ziga aylanadi. Ungacha bo'lsa raqsga tushaman. Men turolmayapman. Qara, kuchsiz effekt sababli biz turolmayapmiz. Lekin bo'lmayapti. Ketdi, yo'q. Qolabdi yana. To'g'rimi? Qani, bo'la qol, progress. Nimagadir boshi g'alati. Tezroq aylan, yomg'ir boshlab ketyapti, to'g'rimi? Qara. Qo'limga qara. Oo. Xo'sh, do'stlar, aylanishini haliyam kutyapmiz. Men ichga ketaman. Yo'q. Ha. Biz 5 minut ichida bu progressga aylanadi. Qo'yyapti, yo'qqa oladi shu yerga. Nega qarab qoldim o'zi? Bo'l endi videoni hozir seni buzib qo'yamiz, to'g'rimi? Uyga. Yo'q, yurolmaymanmish. Yurolaman, kimsaga yo'q, kimsaga yo'q deyapti. Sen holiyam bo'lgani yo'q. Va. Obuna bo'ling deb qo'y bitta. Lek bosing. Obuna bo'ling. Videoda ham endi har doim maqsadimiz zo'rli shifokor bo'lsa-ki. Nima deding? O'ldirib qo'yasan buni rosti. Ko'p turdi. Bo'ldi. Ayla! Ha, bizlar qo'yib yuboramiz. Adu deb qo'y bitta. Lak bosinglar deb qo'y qishloqqa. Faqatki. Qarab turlar, hozir lak bosinglar deydi. To'g'rimi? 1 2 3. Lak bosing va obuna bo'ling. Ikki Minecraftdan oddiy uzr video tugatib yuborayotgan ekanmiz, to'g'rimi? Ha, qo'y. Ha, Ha. Ha, qani bu Minecraftni ko'ringlar, haqiqiy realistik Minecraft. Lekin shunchalar avvalgidek emaski, lekin bu o'sha davolgan shekillar emas. Va bizda juda ham zo'r narsalar, вообще chiroyli. Siz daraxtni qaranglar, to'g'rimi? Sen aslahini ko'ryapsanmi? Yo'q. Toshni qara, вообще. To'g'rimi? Bitta qitmirchilik qilib. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'y deb bitta Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'ling. Kim ko'p bilan tugatib yuboramiz. Bo'pti. 1 2 3. Stop, men jonim qo'ymas. Papa. Papa. PP master, master, master. Kim PPda yaxshiroq? Menmi yoki yo'qmi? Menmi yoki yo'qmi? Menmi, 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 menmi va men ekan.